Assalomu alaykum, do'stlar. Мінекей, бүгін янтайына shu mana terma travertinni bir ko'rsatib ketaylik deb, bitgan jarayonni bir ko'rsatib ketaylik deb ko'rsatamiz. Мінекей, bitgan jarayonlari uy чёткий bo'lib chiqqan, gapsiz bo'lishi mumkin emas. Uy чёткий bo'lib chiqqan. Откос larni ko'rib turibsizlar. Законный bo'lib chiqqan. Lekin muyishga mынандай откос lar bo'ladi, чёткий bo'ladi. Стык larni ko'rib turibsizlar, чёткий, gapsiz bo'lishi mumkin emas. Hozir buni tekisligini ham bir ko'rsatib yuboramiz hozir. Mana, tekisligini ko'rib turibsizlar. Ajoyib. Gap yo'q ustalarga. Shunday qilib termotravertin qildiraman deydigan bo'lsangiz, mana pastda telefon nomeri bo'ladi. Videoning pastida chiqardik bunaqa. Shunga telefon qilaverasizlar. Mana shunday. Final ekan bugun. Ish bitgan ekan, shu o'tganda videoning izi bu. Zo'r qilib ishlagan ekan bunaqa. Buning termotravertinning 3 xili bor deydi. 3 xili bo'lganda 70 minglik bor deydi. 120 minglik bor deydi. 140 minglik bor deydi. 140 minglik degan 3D bo'lishi kerak. Чёткий bo'lib chiqadi deydi, unisi вообще zo'r bo'ladi deydi. Qadar богатый turadi ekan. Ko'raman deydigan bo'lsangiz, shu pastdagi telefon nomeriga aloqa chiqaverasizlar. Termotravertin izlab yurganlar bo'lsa. Uzoqdan ko'rinishini ko'rib turibsizlar, minaki. Suluv, ajoyib bo'lib turibdi. Стык larni, откос larni ko'rib turibsizlar. Чёткий bo'lib chiqqan. Цена larni aytib o'tdim. 70 minglik, 120 minglik, 140 minglik uchtasi bor deydi, uch turi bor deydi. 140 minglik degan вообще красава bo'lib chiqadi deydi. Buning orqasida termotravertinning po'kagi bo'ladi. Ya'ni penoplast, o'zimiz oddiy tilda penoplast bo'ladi, uning ustida munov bo'ladi. Мраморный крошка day. O'sha. Demasligini nesini ko'rib turibsizlar. Откос ini. Mushtagi откос. Чёткий bo'lib chiqqan buniki. Bu aynaning откос i. Aynaning откос i ko'rib turibsizlar, mana. Чёткий. Чёткий bo'lib chiqqan buniki. Aynaning откос i. Ana shunday ishlataman deydiganlar bo'lsa, pastda telefon nomeriga aloqa chiqaverasizlar. Agar kimdir izlab yurgan bo'ladigan bo'lsa, shularga da tashlab qo'yingizlar bo'ladi. Telegram gruppalarga tashlab bering. Izlab yurganlar ko'pda bunday da ishlataman deganlar. Shular uchun Telegram gruppalarga tashlab bersangiz, bir dona laykni bosib ketsangiz, shu mana izlab yurganlar tezroq topib oladi. Shuning uchun bir dona layk bosib ketsangiz ajoyib bo'ladi. Ana shunday. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar. Bir telefon nomerlari ustakalarimizning o'zlarining brendi bilan. Shuni ko'rsangiz xabarlashaverasizlar. Terma travertin. Shunday. Rahmat hammaga. Ustakalarimizning ish jarayonini ko'raman deydilar bo'ladigan bo'lsa, manzil mana ishlab qo'ygan uyni ko'raman deydiganlar bo'lsa, manzil Nayman ko'l OFYda, Nayman kolxoz boyag'i. Shuning Aymurot ovulida, Naymanko'l stansiya degan yerinde. Shu chegarada. Shu yerda ishlab qo'yibdi, законный qilib buniki. Agar shuni borib ko'raman, keyin ishlataman deydiganlar bo'ladigan bo'lsa, shuning uchun manzilni aytib o'tirman. Borib ko'rib ketishingizga bo'ladi bemalol. Rahmat hammaga.